O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi tashabbusi bilan Afg'oniston fuqarolarini o'qitish ta'lim markazida yigit-qizlarning sifatli ta'lim olishlari uchun yana bir qulaylik yaratildi. Gap shundaki, afg'on yoshlari uchun bepul o'quv kurslari tashkil etilishi orqali ularga puxta bilim egallashlari uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Batafsil muxbirimiz lavhasida so'z yuritiladi. Afg'oniston fuqarolarini o'qitish ta'lim markazi bugun ushbu maskanda 134 nafar o'g'il-qizlar yurtimizga afg'on diyoridan kelib ta'lim olmoqda. Talabalarga yaqindan ko'maklashish maqsadida O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi tomonidan ilgari surilgan biz bir saftamiz shiorostidagi tashabbus markaz o'quvchilarini birdek sevintirdi. Asosiy maqsad mana shu ularni hozirgi kundagi zamonaviy IT sohasidagi dasturlash qolaversa, dasturlashni o'rganishga qiziqishini ko'rib, amalga oshirayotgan ishlarimiz bejiz emasligi ma'lum bo'ldi. Men o'ylayman, mana shu ishda qolaversa Afg'oniston Respublikasida qolgan yoshlarga o'sha bilimni yetkazishda mana shu O'zbekiston bilan Afg'oniston birodar xalqlarining yanada munosabati mustahkamligiga xizmat qiladi. Yoshlar ishlar agentligi tomonidan Termiz shahridagi Webford akademiyasining malakali o'qituvchilari Afg'oniston fuqarolarini o'qitish ta'lim markazi talabalari hamda ularning o'z yurtlarida ammo ijtimoiy jihatdan ta'lim olish imkoni cheklangan yaqinlariga onlayn tarzda bepul IT kurslari orqali bilim berishadi. Buning uchun barcha xarajatlar yoshlar ishlar agentligi tomonidan qoplanadi. Xo'sh, bu o'qishni afg'on diyori kelajagi bo'lmuş yoshlarga qanchalik manzur bo'lmoqda? Juda xursandman, endi kelaman bu yerga, men dars o'qiyman va boshqalarga ham shuni aytamanki, kelsinlar bu yerga dars o'qilsinlar. O'zlari bera kelolmay ekanlar, ularga onlayn dars o'tibatma ekanlar va men buni eshitib juda xursand bo'ldim va ijobiy tarafdan ko'p yaxshi, chunki ularni pullari ham yo'q. O'zlari o'qisa bir joyga sharoitlari yaxshi emas va onlayn dars o'qiganlar ular juda ham yaxshi. Demak, markaz talabalari o'z yurtlariga tanlagan yo'nalishlardan tashqari IT sohasini ham o'rgangan holda qaytishadi. Yuzma-yuz muloqot davomida afg'onistonlik yoshlar o'z taklif va savollarini ham o'rtaga tashladilar. Bizlarga bir ajoyib taklif qildi. Yo O'zbekiston shu Surxondaryo viloyatiga 6 universitet o'rtasiga zakovat bellashuv bo'lib o'tmoqda dedi. Bizlarga ham taklif qildi. Bizlarga ham O'zbekiston yoshlaridek imkoniyat bermoqda. Yaqin qo'shnichilik aloqalarining bardavomligi bir daryoning ikki qirg'og'idagi uzoq yillik qardoshlik munosabatlarining qayta tiklanayotgani va eng muhimi kerak paytda kerakli ko'mak qo'lining uzatilayotgani kelajak avlod uchun ayni muddao bo'lmoqda deyish mumkin.